Sizga challenge 24 da 5 ta kel qilib oxirgi kelni qilishda qilsangiz 1000 USD bor. Qani ketdik. Men challenge bajarayotganda botlar ham yugurib keladi. Chivo, blyad? Nice. Lekin taqlim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'q bu yengil shamol. Уже 24 da 2-chi kel. Afrikani otish bilan mazay. Qo'yga soldim garotchi. Shunchaki kulib qo'ydim. 5-chi kel headshot bilan. Kallamga nima qildi Royspa? Oxirgisi zakaznoy katanada. Va to'qadi. Agar sizning ham challenge'ingizni bajarishimni istasangiz, like va podpisatsiya bosishni unutmang.